Hurmatli Instagram. Yaqinroq olib keling. Mana bu Muborak territoriyasida joylashgan, Muborak cho'llarida joylashgan, Muborak shahriga yaqin, hozirgi kunda global muammo bo'lib turgan, eng qimmat muammo bo'lib turgan qum. Hujjatlar qilingan, tayyor, ekologiya xulosa olingan. Men video qilganman. Videoda kimnishdalardir kommentariy yozishgan. Aqlli qilma, qum temasi kallang yetmasa kirishma. Ham qum bu, qum oladigan joy bu. Qazisa qumi chiqadi, qumini sotadi. Qazib ulgurib pasaytirgandan keyin ekologiya xulosalar hammasi olingan. Keyin baliq qo'yib yuboradi. Mana, yana olib keling Sharif aka. Mana bu yerda bu yonboshdan olib keling. Mana yonboshdan olib keling, yaqinroq olib keling. Yaqinroq olib keling. Mana qum mana shu. Tushyaptimi videoga? Mana shular qum. Hammasi qum. Mana. Aqlli qiling, mana. Qum biznes bu, qum. Bir mashina 2 million turibdi. Bu yerda 2000, 3000, 2000 mashina qum bor bu yerga. Buni qazla olguncha umrining oxirigacha yetadi. Ham balig'i, ham qumi. Mana aka qum. Bundan tashqari ber 2 metr, 2,5 metr joygacha qum. Mana bu tomon. Dakansa, mana shu tag polni qum. Polni qum mana shu. Salomat bo'lasizlar. Bitta like bosinglar, repost qilib qo'yinglar. Kimga kerak bo'lsa shu biznes telefon qilsin, qidirib yurgan bo'lsa. Nomer qoldiraman. Ekran ostida. Qaysi bo'lsa kerak?